Yine bir tane soralım bari de şöyle hesap baba. Hop. Bir yata soru şey yaptı da kanaka dalilin bor şöyle hesap baba geldi. Şöyle hesap Yani baba onu tam kalış nasıldı? bir tane kapror Tugatın savalı tugatın. şöyle hesap baba doğrusu da men aittim. Şuna kılınış gerek dedim şöyle hesap baba. Yani şeytandı oruladım bir nasıl dedim işte oldum da şöyle hesap babanı. Kiyin şuna şuna dedim. Kiyin dalilin kayırda dedi. Biz armas kapta yok diye yaptım. Bunu nasıl? Yok dedim. Şeyh Muhammed Saad, Muhammed Yusuf, Rahmet Allah'tı. Patvaları bor dedim. Olar gel dedim. Kandı hadis de yaptı. Bizler ge ayet de yaptı. Hato de yaptı de. Anıştı. Xo'p. İşoriy sabobi to'g'risida avval ham suhbat qilganmiz. O'sha Hazrat Rahimahullohni o'zlarini ham Hadis va Hayot nomli asarlarida işoriy sabobaga aloqador hadislarni sharhida keltirganlar. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan işoriy sabboba qilishlik to'g'risida hadislar sobit. Faqat ahli ilmlar o'rtasida uni ko'rinishi to'g'risida ixtilof bor. Ya'ni masalan bizda Hanafiylar ishora-i sabbobani nafi paytida ko'tarishlik, masalan tashahhud paytida o'qiladi-da bu ashhadu an la ilaha da ko'tarishlik, ko'targanda bosh barmoq bilan o'rta barmoqni halqa qilinadi va ikkita nomsiz bilan sinchaloq barmog'ini yig'iladi. Mana shu tarzda ashhadu an la ilaha da ko'tariladi, illalloh da tushiriladi. Mana shu haqida hadislar kelgan. Endi masalan shofiylarda illalloh da ko'tariladi. Shofiylarda illalloh da ko'tariladi, ko'tarib turaveradi. Yana ba'zilarida molikiylarda harakatlantiriladi. Ashhadu an la ilaha illalloh da mana qilib turiladi. Ya'ni Allohdan o'zga iloh yo'q degan gapni qo'l bilan ham tasdiqlash ma'nosida ko'rsatiladi. Hanbaliylarda Alloh kalimasi qayerda kelsa, o'shanda ko'tarilaveradi. Alloh kalimasi qayerda kelsa ko'tariladi. Bu turuqlarning, ya'ni surat ko'rinishining turli xil bo'lishligi hadis-i shariflardan olinadigan xulosani, ma'noni turli xil bo'lganligiga dalolat qiladi. Mana shu o'rinda mujtahidlarning qilgan ishi to'g'risida bir tushunchani odam o'ziga olish kerak. Doim buni ta'kidlayapmiz, har doim. Mujtahid degan tushuncha bor. Mujtahid. Mujtahid degani o'zi lug'atda harakatchang odam degani, lekin islom dini ta'limotlarini to bizgacha yetib kelishligida ahli zikr sifatida e'tirof qilingan, ergashilgan va shularni biz imom deb tan olgan ulamolar jamoasi bor. Ana shu ulamolar jamoasini hadisi shariflarda kelgan yo'ldan toyilmay qiyomatgacha davom etadigan ahli sunna val jamoaning ulamolari deyiladi. Tushunyapsiz-da? Ya'ni o'z bitta masala to'g'risidagi savolu bu narsani har doim urg'u beryapmiz. Sababi biz yo'ldan adashmasligimiz uchun kimlarga ergashishimiz lozimligini bilishimiz kerak. Qur'on oldimizda turibdi, sunnat oldimizda turibdi. Lekin Qur'on va sunnat imkon qadar o'zining uslubida to qiyomatga qadar keladigan musulmon ummatining amal qilishi kerak bo'lgan manba hisoblanadi. Bu manbadan xohlagan odam xohlagan saviyasida, xohlagan tushunchasida ma'no aytishlikka haqli emas. Sahobalarda 25-30-35 atrofida sahobagagina ijozat bo'lgan ilmiy fatvolar aytishlikka. 100 minglagan sahoba bor. 120 mingta sahoba bor. Ya'ni u yoq bu yoq taxminiy. 120 ming sahobani ichida fatvo aytadigan. Bir masala chiqib qolsa, u masalaga javobgar bo'lib o'rtaga chiqqan sahobalar 100ga bormaydi. 100 atrofida boring, asa maksimum bo'lsa. Ular ham tabaqaga bo'linadi. Kattalari bor paytda kichkinalari gapirmagan. Sahobalardan keyin ham
ummatning hammasi mujtahid mutlaqlikni da'vo qilmaydi. Qilsa ham haqli bo'lmaydi, chunki mutaxassis bo'lish kerak. Mujtahidi mutlaq kim? Mana shu hadis shariflarda nimaga 4 ta mazhab, bir dona ishora-i sabbobaning o'zida 4 xil xulosa aytibdi. Chunki kelgan hadislar ularning ma'nolari ha, 4 xil xulosa chiqarishlikka imkon beradi. O'sha imkonni o'zining iqtidori, qobiliyati bor bo'lgan mujtahidlar chiqarib berishgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Mu'oz ibn Jabal radhiyallohu anhu ni Yamanga jo'natarkanlar, Yamanga borib, bir masala ro'baro'yinga chiqsa qanday yechasan dedilar. Kitobullohga qarab yechaman dedi. Agar kitobullohdan topolmasang-chi dedilar. Sunnat Rasulillohga qarayman dedi. Agar sunnat Rasulillohdan topolmasang-chi dedilar. Shunda wala alu ajtahidi ajtahidu bi ra'yi dedi. Ijtihod qilaman o'zim ro'yim bilan dedi. Ro'y deganda Qur'on va sunnatdan kelib chiqqan ro'y bu. Ro'y degani fikr. Fikr bilan yechaman buni dedi. Wala alu degani bo'sh kelmayman degani. Bo'sh kelmaslikning sababi Qur'on va sunnat ilohiy ta'limot, qo'lingizda ilohiy ta'limot bo'lgandan keyin, bunga layoqatingiz bo'lgandan keyin masala yechimi bor. Undan qidirib topaman aytaman dedilar. Mana shuning uchun ham ijtihodiy masalalar o'rtaga chiqishlikka ya'ni zarurat tug'ildi. Boshqa iloji yo'q. Hamma xohlaganini gapirib ketsa, din qolmaydi o'rtada. 4 ta mazhab. Hanafiylar, Malikiylar, Shofiiylar, Hanbaliylar ridvanullohi alayhim ajma'in bular maydonda o'zlarining iqtidorlarini ko'rsatishdi. Ha, bütün ummat ahli sunna val jamoaning ulamolari deb shularni tan oldi. Va shularga hasr qildi, chegaraladi. 4 ta mazhab bizni ahli sunna val jamoaning fiqhdagi ulamolarimiz dedi. Ular shu masalalarda turli xil o'zlarining usullari, o'zlarining qoidalari bilan ma'no aytishdi. Ishora-i sabbobada 4 xil ma'no chiqdi. 4 xil ma'noga 18 ga yaqin hadis bor ishora-i sabboba to'g'risida. Sabboba degani o'zi sabbun so'kish degani. Sabboba mana bu qo'lga aytadi arablar. Nimaga bunaqa desa, odam so'kkanda shu qo'lni ishlatadi. O'shaning uchun barmoqni nomi sabboba. Ishora degani tashahhudda qo'lni ko'tarish. Bu shaytonni so'kishga ishlatiladi. Hadislardagi ma'no shu. Ishora-i sabboba qilsa shaytonning holiga voy bo'ladi degan ma'noda bir qancha hadislar bor. Shundan umid qilib mujtahidlarimiz bu hadisdan bizga qanday amal qilishlikni o'rgatishgan. Biz Hanafiylarmiz. Hanafiylarda Ali ul-Qori Muxtasarul Buqoyani sharhida Fathu bobi inoyada hadis keltirganlar. Ishora-i sabbobi to'g'risida Hanafiylarda muxtasarda gap yo'q. Lekin Ali ul-Qori muxtasarni sharhlarkanlar, shu o'ringa kelganda, tashahhud bobiga kelganda ishora-i sabbobani ko'rsatib ketganlar. Va zohir rivoya degan Hanafiylarning eng mu'tamad kitobi bor. Abu Hanifa rahimahullohning deyarli barcha qoidalari, ijtihod usullarini jamlagan kitob bor. Zohir rivoya 6 ta kitob bu. Bu 6 ta kitobni Imom Saraxsiy sharhlagan Mabsut degan kitob. 30 ga yaqin, 40 ga yaqin jild. Mabsut. Ana shu Mabsutda alohida zohir rivoyadan keltirgan. Imom Muhammad Abu Hanifaning eng yaqin shogirdi. Rahimahulloh aytadilarki, biz ishora-i sabboba qilamiz, shayximiz ham ishora-i sabboba qilardi degan. 53 varianti shu. Aynan. Tashahhudga kelgan paytingizda namozda ashhadu an la ilaha illa qo'lni ko'tarasiz. O'rta barmoq bilan bosh barmoqni halqa qilasiz. İkkita qolgan barmoqni yig'asiz va ko'rsatkich sabboba barmog'i bilan ashhadu an la ilaha deb ko'tarasiz, illallohda tushirasiz. Va o'sha paytda ko'zingizni nazari quchoqda bo'lardi, lekin ishora sabbobi bo'lganda qo'lga bo'ladi endi. Qo'lingiz o'sha ko'zingiz qo'lingizga qarab turadi barmoqqa va namoz tugaganda salom berganda qo'lni yoyib yuborasiz. Mana shu usul bor. Endi sizni voqea hodisangizga kelsak, bu masalalarda u birodarlarga ham aytishingiz kerak, tortishmaslik kerak.
Kimning ustozi o'rgatgan bo'lsa qilsin, qilmaganlarni malomat qilmasin. Kimning ustozi o'rgatmagan bo'lsa qilmasin, qilganlarni malomat qilmasin. Ikkalasining o'zini o'rni bor. O'sha fiqhi kaydoni muallifi ishora-i sabbobani harom degan. Ana shu ishora-i sabbobani harom deganligi uchun ba'zi hanafiylar qattiq turib olishgan. Ishora-i sabbobi harom usulga ko'ra, qoidaga ko'ra shu gapni chiqarishgan. Nimaga? Bir masalaning, ya'ni shariatga ko'ra payg'ambar alayhi salatu vasallamning hadislarini ko'rinishi masalan 3 xil ko'rinishdan ko'payib ketsa, uni qilmaslik afzal degan ma'noda qoida bor. Shu qoidaga ko'ra bu gapni gapirgan. Chunki ko'rinishi ko'p, 4 ta mazhab 4 xil gap bo'lyapti. Lekin Ali al-Qori buni tanqid qilganlar. Aytganlarki, sahih rivoyatda turgan narsa Payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlari ko'milib, odamlar esdan chiqargan paytda uni uyg'otish sünnetini yana qaytadan joriy qilish 100 ta shahidning ajriga teng. Shuning uchun buni qilishimiz kerak deganlar, qattiq kitoblarga alohida yozganlar. Buni hattoki o'sha Mishkatul Masobihni sharhi ham bor, buni ham Mirqot deyiladi, Ali al-Qorini o'zlarining sharhlari, unda ham alohida urg'u berib ketganlar. Demak, umumiy xulosa shu. Bahslashadigan, tortishadigan, janjallashadigan mavzu emas. Xo'p deb qo'yavering, indamang. O'zingiz ustozingiz o'rgatgan bo'lsa, shuni qilavering. Qilmaganlar bilan tortishmaslik kerak.